Assalomu alaykum akalar, ukalar. Namangan viloyati Norin tumanidan Jersey gigantlarimiz bor. 7 kilo, 6 kilogacha vesi bo'ladi. Hozirda tuxumlari bor, jo'jalari bor, ochib chiqqan. Yana bostirib qo'yganmiz inkubatorlarga, ochyapti. Kimga shunaqa zotlardan kerak bo'lsa, aloqaga chiqsanglar. Hop, bu yoqda indiglari bor. Adlerlardan bor. Adler bor, Legorin bor, indiglarimiz bor. Bularning ham tuxumlari bor, jo'jalari ham bor indiglarda. Bu Adler sortlarimiz. Holati yaxshi. Tuxum qo'yishlari yaxshi. -20 gradusgacha tuxum beradi.